Bas koşama 2. Ayramandı. Koşama 3. Hakikaten tuhaf kalış gerek. Doğalhan'ın bütün nurlu maskeleri, maktaşlar gibi, bakın kesinleştirdim yani. Mamlakatimiz rahbari muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning inklyuziv ta'limni rivojlantirishga oid qarorlari hamda 2022 yil murojaatnomasining ijrosini ta'minlash maqsadida sirtqi bo'lim professor o'qituvchilari tomonidan sotsial rivojlanishda inklyuziv ta'limning o'rni nomli ilmiy seminar tashkillandi. Bugungi ilmiy seminarimizga viloyat va universitetimizning rahbarlari, shuningdek alohida ta'limga ehtiyojlari bo'lgan bolalar va ularga ta'lim beruvchi o'qituvchilar jalb etilgan. Asosiy maqsad alohida ta'limga muhtoj bo'lgan bolalarni kelajakda oliy ta'limga jalb qilish va jamiyatda o'z o'rnini topishda ko'maklashish bilan birgalikda jonajon O'zbekistonimizni rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shish hamda 3-chi renessansni barpo qilishda ularning intellektual salohiyati, qobiliyati va iste'dodini safarbar etish. Kelajakdagi maqsadimiz ushbu ilmiy seminarni faqatgina viloyatimizda emas, balki respublikamizning barcha viloyat, shahar, tumanlarida keyin jalb qilish rejaga olingan.